Assalomu alaykum, Xorazm 571 kanalini uzoq yaqindan kuzatib turgan yurtdoshlar, boshlang'inlar xayrli, barakatli bo'lsin. Xorazm viloyati Shavot tumani Ogohiy mahallasindamiz, hurmatli obunachilar. Shu yerda bir yaxshi bo'g'oz mollarimiz sotib qo'yildi, hurmatli obunachilar. Ina jonivorni yerlarini qaranglar, gibrid narsa, gibrid narsa, enasi местный, o'zam enasi местный gibrid, o'zam gibrid narsa, hurmatli obunachilar, ina. Qaranglar, birinchi qorni bo'g'oz, enasini ham ko'rsatib o'taman buni. Bo'ylari ham 1.30 dan ziyod jonivorning yerliklarini qaranglar. Orqa tomondan holatlari. Bir qator orqa tomondan holatlarini ko'rsatib o'taman, kengliklari. Bu molimizni ma'lumotini keladigan bo'lsak, 9 oyni to'ldirib o'tgan axir. Yana bir 15-20 kun vaqti qoldi. Uzaq 10 gün hafta. Hafta vaqti qoldi. Uning ichida endi, hurmatli obunachilar, уже yerlari chishib boshlagan. Jonivorni qaranglar. Birinchi qorni bo'g'oz axir bu. Bo'ylarini o'lchab ko'rdingizmi buni? Shu 1.30 kilo sataversinlar. 1.30 plus, hurmatli obunachilar. Durishini qaranglar, kengliklarini qaranglar. Uyni moli axir bu. Uyni moli shu man gibrid qo'ydan qochgan. Ha, ina. Turibdi. Bunda enasi, hurmatli obunachilar. Ina enasini yelinini qaranglar, 15 litr sut berib turibdi dedi enasi dedi, ina. So'z isboti bilan dedi u. Ina yonboshdan holatlari molimiz zo'r ekan. Enasidan ham baland, hurmatli obunachilar. Molimiz. Bir qator ko'rsatib sizlar. Toza dish chiqardi. Hali endi ikki dish bo'ldi, eng toza chiqardi ikki dishni. Orqalari kvadrat narsa ekan, hurmatli obunachilar. Ina. Bir qator ustidan ko'rsatib yaxshilab bir. Kimda kim ishining zo'rini bak birsi bo'lsin, zo'r bo'lsin deganlar yuborib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Zo'rini boqaman deganlari. Ina. Soqoqlari bor, tuyoqlari ham ina, hurmatli obunachilar, 50 narsa. Narxi ham buni 42 million axir. Aytilgan baholardan qaytib beriladi. Kelishib beramiz. Katta bo'ldi. Ina, qaytib kelishib beramiz dedi, hurmatli obunachilar, aytilgan baholardan bemalol bozorlarni solishtirib kelaversinlar dedi. Endi bu shunda bugan bir 10 litr berar ang sutni. 10 litrdan ustini o'ynab beradi u. Lekin yilina qaraganda, hurmatli obunachilar, Lekin enasi 15 litr sut beribdi. Ha, enasi 15 litr sut berib turibdi. Enasidan ham baland bu, hurmatli obunachilar. Sementala gibrid o'zini gibrid qo'yverdik shuni. Ha, bu sementala gibrid shundoq, ha? Semental Enasi ham gibrid axir mana. o'zi gibrid va javob. Ha, enasi ham o'zi ham gibrid narsa dedi. Просто buni shoxini kiydirmayaptilar og'amlar. Shoxli bo'lsin deb, ina. Jonivorning quloqlarini ulug'ligiga qaranglar, hurmatli obunachilar. Shunda birinchi nomerli molimiz 42 million so'm, aytilgan baholardan qaytib kelishib beraman dedi. Bunda 8 oylik bo'g'oz, hurmatli obunachilar. Bu ikkinchi qarina bo'g'oz axir bu. Ikkinchi qarina bo'g'oz bu, hurmatli obunachilar. Buni ham bo'ylari 1.20 plus olaverasizlar. Bu birinchi tug'ishdan necha litr sut berib turadi? 6 sut bergan. Ana shu sig'ini bolasi u lekin местный dan qochganda bu. Bu undan ullusida. Ha, bu местный. Bu местный dan qochgan. Bu местный o'zlarimiz, местный dan qochgan. Hurmatli obunachilar, borini bor deb aytaman dedi. Ya, sutli narsa dedi. Ina yoldirama dedi u. Ya, jonivorni durishini qaranglar. Bu mana bo'yini 1.20 ga olinglar, hurmatli obunachilar. 1.20 plus. Buni bahasi 28 ga qo'yamiz, kelishib qaytib. 28 million so'm, qaytib kelishib beraman dedi, hurmatli obunachilar. Kelinglar, ko'ringlar, molni yoqsa olinglar, hurmatli obunachilar, ina. Bir-birini zo'r sifatli mollarimiz. Hamma chorvasini barakasini bersin, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ina.